hurmatli Shavkat Miramonovich. Mana bizlar ancha jabrdida odamlar, uyini olmasdan sarson bo'lib yurgan odamlar sizga murojaat qilyapmiz. Bizning dardimizni eshitishingizni siz xohlaymiz. Sizni xalq siylagan. Prokurorning dardini eshitasiz, bizning oddiy xalqni ham dardini eshiting. Biz juda ham qiynalib ketdik. Sizni xalq siylagan prokuror emas. Hammamiz 5-6 yildan beri 5-6 yildan beri va ana shu 5-6 oydan ham beri sarson bo'lib yuribmiz. Prokuror ishni amaliy qilyapti, lekin bironta natija ko'rmayapmiz. Hammamiz azob chekib yuribmiz, har kuni biz yo'lda. Prokuror qolmadi, Qarako'lda sudya qolmadi, advokatlar qolmadi, следовательlar qolmadi. Hamma yoqqa borib yuribmiz, lekin biron kishi bizning dardimizga bunday ko'nglovchi ishni rezultati yo'q, natija ko'rmayapmiz. Hamma ko'chada qolgan, hamma uyga muhtoj. Uyimizni sotuvga qo'ygan. Bizga yordam bering, yordamingizga muhtojmiz. Ijaraga turadiganlar bor, farzandlarimiz yemay, kiymay azob yeb olgan bizda bu uylarni. Bizni siz eshitmasangiz kim eshitadi, muhtaram prezidentimiz? Eshikma eshik yurib charchadik, prokurorma prokuror yurib charchadik. U eshikka borsak bu eshikka kir deydi, bu eshikka borsak bu eshikka kir deydi. Bizani kim eshitadi? Bizda oddiy xalqni kim eshitadi? Hokimiyatga ham bordik, hech kim quloq solmayapti bizaga, hal qilib berolmayaptilar. Sizga murojaat qilishga majbur bo'ldik. O'tinib so'raymiz, iltimosimiz shu sizdan, ishimizni hal qilib berishingizni so'raymiz. Assalomu alaykum akajon, sizdan iltimos, aytsam sizlarga men ham qo'shilaman. Bir tana beram ishchi kam qon 10 yildan beri nogiron, ikkinchi naviram yurak nuqsoni bilan operatsiyaga muhtoj. Shu yerdan uy olmoqchi bo'laman, berdim ancha pulimni. Kirpich dedim, toza havo dedim, pastrovdan ikkinchi yildan uy olgandim naviram uchun. Lekin bu aqmoq bizni aldadi. Yugur yugur qilib qolibdim, 61 yoshga kirdim akajon, sizdan yordam. Bizaga yordam bering, sizga suyanamiz biz. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miramonovich, mana shu o'zingiz bir nima bilan vazir o'rinbosarini Buxoro xalqini dardini tinglang, muammosini yeching deb yubordingiz. Shu kishini sayyor qabul bo'ldi bizga 7 oktyabrda. Man ana shu prezident vazir o'rinbosarini qabullarda bo'ldim. Man ana shu xalqning dardini aytdim, lekin so'zim ustalni tagiga qolib ketmaydimi, ijobiy hal bo'ladimi deb man u kishidan iltimos qilgan edim. Lekin mani so'zim baribir ustalni tagiga qolib ketdi. Hech kim bizani dardimizni tinglamayapti. Hokimga bor, prokurorga bor, bera bor, bera bor. Shuncha narsani bir o'zi bag'ishlab yeb ulgurmagandir. Uni sheriklarini ham ushlanglar. Sheriklari ham javob bersin. Olgan pulini qaytarsin. Biz xalq ko'chagami? Kimlardir ijaraga turibdi, farzandlari bilan sarson sarkardon bo'lib. Kimlardir hatto ijara pulini to'lamay ko'chaga qolibdi. Bizga sizni yordamingiz kerak. Dardimizni tinglang. Bizaga yordam bering. Biz faqat sizga ishonamiz. Sizga suyanamiz. Biz sizni haqiqiy xalqingizmiz. Xalqingizni dardini tinglang. Yuborgan vazir o'rinbosaringiz ham kelib dardimizni tingladilar, lekin dardimizga darmon bo'la olmadilar. Dardimizni tinglang. Biz faqat sizdan shuni iltimos qilamiz. Xor bo'lib qolaveradimi xalq? Biza pul berganmiz, ishlab olgan pulimizni berganmiz, uy olamiz dedi. Kimdir bizning pulimizni yeb mazza qilib o'tiribdi, norbaxshlik turmada yotibdi. Qolganlar ham javob bersin, javob bersin hammasi. Shuncha pul kerak ketgan, uyni mirkam jiriga bizaga hisoblab beribdi. Pulimizni qaytarib bergan taqdirdan bizaga yarim pulimiz ham chiqmayapti baholagan narxlarida. Butun boshli uy, butun boshli uyni 4-5 ta uyning puliga sotib yuborganlar. Bu ko'pa kunduz korrupsiya-ku bu. O'zingiz tasavvur qiling, 1 milliard 2000 so'mga, 280 ming so'mga 7 etajlik domni sotishni iloji bormi? Bu ko'pa kunduz qaroqchilik-ku. 4-5 ta uyning puliga butun boshli domni sotib yuboribdi. Bunga qanday chidash mumkin? Javobgar Hurmatli prezidentimiz, iltimos qilaman. Ana shu dom 7 etajlik dom xalqning puliga qurilgan. Bir eshitibsizmi? Iltimos qilaman shu xalqimizga uyni, pul bo'lsa pul, uy bo'lsa uyni hal qilib bering. Mana masalan 3 bachamga uy olganman. Bachalarim ko'chaga qo'ygan. Ana o'g'illarim katta-katta yoshga bitta-bitta uy
kuruş olish maqsadiga shundan baxshilardan uy oldik. Prezidentimiz yordam bering, men shuni iltimos qilib so'rayman. Uy 2017-yil qurilishi boshlangan. 2018-yil qurilish tugat topshirish kerak edi. Ana hozir 2020-yil tugab o'tiribdi. Uy hali topshirilmagan. Uyni quradigan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. U bu jinoyat ishini bir o'zi qilmagan. Orqasida odamlari ko'p. Lekin Norv Baxshiloni bir o'zi hozir jinoyat javobgarlikda. Shuni ham inobatga olishlarini xohlaymiz. Hakamlik sudi prokuraturasi i bemalol ishini yuritib yuribdi. Yana odamlarga hakamlik sudi tomonidan qarorlarni beraveraveribdi. Ularning ham ahvoli nima bo'ladi? Ko'pa kunduz kuni shaharning qoq o'rtasida arendaga olgan ofisda bemalol 300 mingdan har bir odamdan olib pulni xatlab beraveribdi. Ana qurilishlar hammasi. Kim biladi ertaga bu qurilishni ham ahvoli shunday bo'lishini. Buni oldini oling. Buning oldini olish kerak. Ko'pa kunduz kuni hakamlik hay'atining xati hech qayerga o'tmasa, bank uni qabul qilmasa, inobatga olmasa, nima uchun yo'l bergansizlar? Nima uchun? Hal qilinglar bu ishni. Hal qilish kerak. Shartnoma qilib bergan, shartnoma qilib bergan o'sha hakamlik sudi ham. Shuni ham inobatga olishingizni so'rayman. Shu mumkinmi bir kvartirani 3 kishiga xatlab berish?